Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. China Motors Buxoro filialida sotuvda tayyor bo'lgan JAC modellari va JAC mashinalari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz va ularning narxi haqida. Demak, JAC M3 eng ko'p sotiladigan modellarimizdan biri. JAC M3 1.8 motor bo'ladi, атмосферный, benzin tanlamaydi, metan, propan qo'ysa bo'ladi, 8 plus 1, 8 ta yo'lovchi va bitta водитель. Jami 9 kishi общий B kategoriyada haydasa bo'ladi. Monitor va задний kamerasi ham bor. JAC G7 Malibu va Onix bilan bemalol raqobatlasha oladigan komfort liftback mashinamiz. Hozirda скидка narxida 235 million so'm. Demak, JAC X200 бортовой mashinamiz hozirda скидка narxida 232 million so'm. JAC X200 тентовка mashinamiz 238,5 million so'm. JAC Victoria double kabina, ya'ni orqasidan yana bitta qo'shimcha eshik bo'ladi, ya'ni 5 kishilik plus borti bo'ladi. 235 million so'm. Hozirda скидка narxda. Demak, undan tashqari bizda katta mikroavtobuslarimiz ham bor. JAC Sunray 16 места lik ikki turbo motor bo'ladi. Metan, propan o'rnatsa bo'ladi. Konditsionerlari, monitorlari, задний kamerasi, passajirlar uchun ham alohida monitorlarga ega. Sotuvda tayyor, oq, qora металлика ranglari. Undan tashqari JAC M3imizni JAC M4 modeli ham bor. Hozir bu yerda tugab qoldi. Narxi 243 million 180 ming so'm, sotuvda tayyor. Demak, JAC G3 modelimiz, ya'ni kattaroq бортовой so'raganlar uchun 3,5 tonna kitobda yozilishi, 5,5 tonnagacha bemalol ko'taradi. A, bu arzonroq бортовой larimiz esa 2 tonna kitobda yozilishi, 4 tonnagacha bemalol ko'taradi. Sotuvda tayyor hammasi. Undan tashqari JACning barcha modellariga запчасть va servis xizmatlari ham aynan shu Buxoro filialimizda bor. Adresimizga keladigan bo'lsak, Buxoro Xush kelibsizlar darvozasiga, ya'ni Galosiyodan kelayotgan, Galosiyo yoki G'ijduvon tomondan kelayotgan bo'lsangiz, darvozaga kirmasdan chap qo'lda Buxoro China Motors JAC rasmiy dileri. Buxoro shahar yoki Kogon, Qorako'l yoki Qorovulbozor tomondan kelayotganingizda Buxoro Xush kelibsiz darvozasidan chiqqaningizda o'ng qo'lda sotuvda tayyor JAC Sunray, JAC X200, JAC M3, JAC M4, JAC G7, JAC GS6, JAC GS8 va JAC pikaplarimiz ham hozirda sotuvda mavjud. To'lovlari naqd, kredit, рассрочка yoki nasiya savdo orqali bo'ladi. Bundan tashqari sizda yana qanaqadir savollaringiz yoki qo'shimcha qanaqadir ma'lumot kerak bo'lsa, profil ostida o'zimizning nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol telefon qilib, 24 ga 7 informatsiya beramiz. Barchangizni China Motorsning Buxoroda JAC rasmiy dilerida kutib qolamiz.